Assalomu alaykum, YouTube kanal подписчик larimiz, xo'sh o'zgan ustalar. Kanalimizga kirsanglar, qattalib qo'yg'ila. Ko'proq klientlar yozadi, Rossiyadan turib, sizlar Rossiyada bo'lsanglar ham через telefon orqali sizlar bilan baylanishsak bo'laveradi, do'stlar. Uyingizga boramiz, ko'ramiz, o'lchaymiz, размер larini aytasizlar. Bo'lmasa mana shu yerdan turiblar, uyinglarda uzun turasini bilsanglar, bizga tashlab qo'ysanglar, qancha material ketishini, sizlar oldin qanday remont bo'lishini aytasizlar. Или quruq обой lar bo'ladi, yo plastika bo'ladi desanglar, o'shanga qarab turib qancha material ketishini, qancha summa ketishini sizlarga aytib beramiz. Keyin ishni boshlasanglar bo'ladi. Biz nima nimalarni aytib beramiz? Паровой ni, elektrikaga ketgan narsalarni, краска larni, gipsokardonni, reykani, стеклохолст ni, шпаклёвка larni, laminatni, eshikni, safit, trek, uyga ketadigan полный narsalarni hisoblab turib sizlarga aytib beramiz. Sizlar bizga uyni uzunini, turasini aytib qo'ysanglar bo'ldi, do'stlar. Ha, misol o'zinglar hisob kitob qilsanglar ham bo'laveradi. Bitta uyga 80 mingdan materialni o'ziga ketadi. Laminati, eshigi, lyustrasi, bari yo'g'ini hisoblab chiqsanglar bo'laveradi. Katta uylarga, masalan, oltilik uylar bo'ladi, o'shalarga 80 mingdan hisoblasanglar bo'laveradi, do'stlar. Klassika remontlarga. Обой larga ozroq ketadi, do'stlar. Kanalimizga kirsanglar, qattalashni unutmanglar. Biz buni aytsak ham, aytmasak ham bo'laveradi. Sizlar endi ko'proq uyda Rossiyada turib, uyimni ko'tarib olayin, aqcha to'p deganda расчет ini olsin deb aytib o'tamiz, do'stlar. Kanaliga qattalishni unutmang. И qattalganlarga, подписаться bo'lganlarga скидка si bor deb men постоянно aytib o'taman. Скидка qilib beramiz. Boramiz, ko'ramiz, siz bilan masalan baylanishsak, bunday YouTube kanalimni ko'rib, qani siz YouTube kanalingizni ko'rib, agar qattalib baylanishga bo'lgan bo'lsanglar, qattalgan bo'lsanglar, sizlarga договор dan 20% kam qilib beraman, do'stlar. Tinch bo'linglar, do'stlar. Nima nima ish qilasin deganlarga bizga g'ishini ko'tarib, tomini yopib bergan bo'lsa, shuvog'i, стяжка si barini bitirib, sizlarga lyustralarga osib, kalitni beramiz, gilamlarni solib. Sizlar bemalol yashayverasizlar. Через dizayn desangiz, через dizayn ham qilib beramiz, do'stlar. Qattalishni unutmanglar, do'stlar.